o'zbekiston 2020 yilning 8 oy davomida 11 ta xorijiy davlatga dori darmon eksport qildi uning qiymati 11,5 million dollarga teng davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra ushbu ko'rsatkich 2019 yilning mos davriga nisbatan 8,5 million dollarga yoki qariyb 4 barobarga oshgan ma'lum qilinishicha o'zbekistonning dori darmon mahsulotlarini eng ko'p qirg'iziston qozog'iston afg'oniston turkmaniston tojikiston turkiya mamlakatlariga eksport qilingan shu bilan birga joriy yilning sakkiz oy mobaynida mamlakatimiz ellik beshta xorijiy davlatdan besh yuz oltmish besh butun o'ndan ikki million dollarlik dori vositalarini import qilgan bu ko'rsatkich ikki ming o'n to'qqizinchi yilga nisbatan olti butun o'ndan sakkiz million dollarga kam shuningdek o'zbekiston farmatsevtika mahsulotlarini ko'proq hindiston rossiya ukraina latviya xitoy davlatlaridan import qilgan